Yaqindamiz mana. Ibrohim mana hoji buvomiz. Ay! Jonlari sog' bo'lsin mana bularni. Sizlar sog'lom bo'lsa biz xursand. Ha, tushib kelyapti hammasi qator bo'lib. Manzarani chiroyliligini qaranglar mana. Alloh. Men sinfdosh qo'shnilarimga ham qo'shgan bo'lardim. Yaxshi tavsiya qilardim shu yerlarga kelishlarni. Ilindim prosta do'stlarimga. Sog'lik, omonlik. Yo'llar o'ta go'zal, chiroyli. Sekin o'taveringlar. Faqat Tolib aka tez yuravermang. Hay Ibrohim aka. Mana Salim buvomiz. Ahmad akam qoldi orqada mana. Sherboz akam bor mana. Bu mazza ekan lekin. Sog'lik, somonlik hammaga. Tinch bo'linglar. Salomat bo'linglar. Safimizga shu gruppamizdan kela olmaganlarga ham tavsiya qilamiz. Yaxshi joylar ekan. Keldik, ko'rdik, men ikkinchi marta kelishim. Hammalarining birdaniga kelishlarini xohlardik. Juda chiroyli tarzda. Sog' omon bo'linglar. Yusuf buva, havo juda yaxshi, salqin ekan. Yaxshi yurdik, tan joni sog' bo'lsin.